Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim kıssalarından ibretler mavzusundan bugün senemiz 10. noyabr 2019 yıl. İsa aleyhisselam kıssaları hakkındaki mavzunu başlayacağımız. Ötken derste Meryem fazlı hakkındaki keramatı hakkındaki mavzularını okuduk. Ve kişiye İsa aleyhisselam şu haber verildi geldi. Şu mavzudan Meryem İsa aleyhisselamga homila bo'lishligi haqida. Salaf solihlardan rivoyatlar kelgan. Jabroil aleyhisselam Meryemga Alloh taolodan Allohning so'zlarini yetkizgach, Allohning qazoi qadariga taslim bo'ldi Meryem. Va Allohning so'ziga xotirjam bo'lib qoldilar. Shunda Jabroil aleyhisselam Meryemni oldiga yaqinlashganlarda Meryem'ni kuyleğini yokasından püf duvar gelirler. Kuyleğini yokasından. Bana şu püf digenlikleri nefes. Bu kişinin yokasından kirip, paske çüşüp, avratlardan kirgen nefes, hava tarzıdır. Bana kurtulursuz ki, büyürde hazır, çıkana kanka aslında bir gayri tabi hadiseyen bu etken yok. Ayet yapmıyoruz o mesela. Tabiatda Alloh bizga buni misollarini ko'rsatib qo'ygan. Har doim ham nutfa bilan farzand bo'lish shart emas. Parrandalarda aytamiz buni. Havo bilan ularda homila bo'ladi. Havo bilan, nafas bilan ya'ni. Endi biz buni hozir Maryamni u parrandaga o'xshatmoqchi emasmiz. Misol keltiryapmizki, ya'ni Alloh xohlasa tabiatda ham uning misoli bor mana. Aslida bir olam shu bir narsa ham emas bu. Tabiatda bir Alloh taolo misolini ko'rsatgan narsalardan. Shunday qilib, ana Maryamning ko'ylagini yoqasidan tushib o'rgan. Bu nafas kirib, uni avratiga kirgan. Ana shundan homila bo'lgan Iso alayhisalomga Allohning izni bilan. Shuning uchun ham Alloh taolo aytganki, "Va Maryama ibnata Imron allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina." Maryam binti Imron u ki farjini iffatini saqlagan ayol edi. Unga biz ruhimizdan tufladik. Mana shu joyda qarang. Yuqorida aytilgan gapga dalil qani? Ya'ni yoqasidan tuflagan keyin avratiga kirgan u havo dedi-ku. Mana Alloh aytayaptiki, u iffatini saqlagan. Bu odamzod bilan ham, farishta bilan ham, nauzubillah, Alloh bilan ham umuman iffatini buzmagan. Biz فَنَفَخْنَا فِيهِ deyapti Alloh. Fih nima degani? Fil farz degani. Chunki agarda Maryam bo'lsa, Maryamga puf dedi deyish kerak bo'lsa agar. فَنَفَخْنَا فِيهَا bo'lardi. Maryamga pufladi emas, fihi deyapti Alloh. Muzakkar zamir deydi buni arab tilida. U nimaga qaytadi? Arab tilida farzga qaytadi. Ya'ni bu navzubillah farzga pufladi degani emas. Aytayaptiki mana kayfiyatini. Yoqasiga pufladilar, kiyimini yoki ko'ylagiga, yengiga puf deganlar. O'shandan kiyimni ichidan kirib bu havo avratiga kirgan, shundan homila bo'lgan. Ko'ryapsizki, sabablar bilan bo'lyapti hamma ish. Hech o'z-o'zidan tomon tashlab tushgandek bo'lib qolayotgani yo'q. Sabab bu ham faqat hamma insonlarda qo'llanayotgan sabab emas, boshqacharoq sabab. Muhimi mana Alloh taolo fanafaxna fih deyapti. Farjiga biz o'z ruhimizdan tufladik deyapti. Ya'ni Alloh o'z ruhidan kirgizdi. Allohning ruhi deganda bu yerda Allohning bir qismi ajralib kelib maxluq ichiga kirib ketdi degani emas. Alloh tomonidan xos bir ruh keldi. Nutfadan bo'lgan ruh emas degani. O'zi nutfa nima o'zi? A nutfa shu ruhning manbaida. Erkakdan olib boradi. Xo'p, shuni Alloh aytayaptiki, biz o'zimizni huzurimizdan kirgizib yubordik deyapti. Erkakdan emas. Nima endi ajablanarlik joyi bor? O'zi o'sha erkak nutfasiga kim ruh berayotdi o'zi? Shundoq ham Alloh ruh berayotdi-ku. Faqat nutfaga berayotdi. Endi nimaga berdik deyapti shu ruhni? O'zimiz huzurimizdan alohida bir havoga ruh berdik-da, shu ruhni havo bilan kirgizib yubordik deyapti. Ana shundan Maryam homilador bo'ldi. Bu hech qanaqangi bir nauzubillah iloh yoki farishta bilan qo'shildi degan narsani bildirmaydi bu. Ya'ni Jabroil vositasida qildi Alloh buni, lekin shuni o'ziga nisbat beryapti. Biz qildik. Chunki farishtalar Allohni bir asbobidek xizmat qiladi-da. Ya'ni shunday itoatga tamomiy bo'ysunadi. Ular hech narsaga xilof qilmaydi. Allohning qo'lida bir asbobdek gap ular.
Ana shuning uchun ham Alloh biz qildik dedi. Chunki Alloh buyurdi Maryamni ko'ylagini yengidan yoki yoqasidan borib tushib yuborishlikni. Jabro alayhisalomga Alloh buyurdi. Ana shunday bo'ldi. Maryam shu bilan homilador bo'ldilar. Maryam ana shundan keyin qavmlaridan uzoqlashganlar homila sababdan. Endi aslida bir de yana bir gap bor. Bu yahudlarni yanada fitnalab Alloh yahud qilgan mana shu narsa bilan. Maryam nima uchun o'zi chetga chiqib ketgan bo'lgan? Aytdikki biz Maryam shu qandaydir xilvatni suyib qo'ygan, xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Jabroil bilan yo'lchidan avval xilvatni suyib qo'yganlaridek. Undan avval ham lekin Maryam chetga chiqib turish vaqtlari bo'lgan. Xususan hayz vaqtida. Masjidda ibodat qilib o'tirmaydi-ku, chetga chiqib turgan. Yahudlar keyin Maryam hayz vaqtida bitta bilan zino qilib bola o'tirib keldi degan. Ko'ryapsizmi fitnalashini Alloh bilardi. Ha, bu o'zi hayz vaqtida yo'q bo'lib turardi. Ha, yana yo'q bo'lib qoldi. Ha, demak, hayz vaqtida zino qilib bola o'tirdi. Ko'ryapsizmi gunohni ko'paytirishdi. Aslida birontasi gunoh emas. Lekin birinchidan hayz vaqtida qildi degan. İkincidan zino qildi degan. O'zi eri bilan hayz vaqtida yotsa ham gunoh. Xususan yahudlar millatida. Bu ayol kishi hayz ko'rsa tashqariga olib chiqib qo'yishgan, najas bo'ldi deb. Bu er bilan yotish nari tursin. Endi ko'ryapsizmi, qanaqangi darajada vahma qilyapti ular. Birinchidan hayz, eri bilan yotsa ham halol emas deyr bo'lsa. İkincidan zino degan. İkkita gunoh. Uchinchidan bola orttirdi yana degan. Chunki zino ham bola valad zino tug'ishni oldida yengilroqda, shunchaki zinoni o'zi. Ana shunday qilib vahma qilishgan. Bu narsada Alloh ularni fitnalayapti, ko'ryapsizmi? Alloh oyatda aytgandek, kazalik nabluhum bima kanu yafsuqun, posiq bo'lganlar uchun ana shunaqa fitnalaymiz degan. Posiqda Alloh ana shunaqa imtihon qiladi. Shunday qilib homila bo'lgandan keyin Maryam qomidan uzoqlashgan. Fa hamalathu fantabazat bihi makanan qasiya deyapti. Maryam homila bo'lgach Isoga uni olib, ya'ni qorinda ko'tarib, uzoq joyga chetga chiqdi Maryam. Ya'ni homilasi bilan qavmidan uzoqlashdilar. Ular ayblashligidan qochdilar. Ya'ni homilador bo'lib qopsan, bolani qayerdan orttirding, irsizsan degan gap so'zlardan chetga chiqdilar. Chunki ular bilardilarki, Maryam ya'ni odamlar hech u kishini tasdiqlamaydi baribir. U kishi qilgan xabarida hech kim ishonmaydi, bilardilar. Shuning uchun ham ulardan uzoqlashishlikni eng yaxshi yechim deb o'ylaganlar. Mana bundan ham juda katta bitta ibrat olinadi. Odamlar tushunmaydigan ishni tark qilish. Yo'q, men qilaveraman. Haligi o'zimizning o'zbek tilidagi maqol shu yerda yodimga keladi. Oshing halol bo'lsa ko'chada ye deydi-ku. Bu gap har doim ham to'g'ri emas. Xo'p, meni oshim halol deb Maryam hozir ko'chada yisa, to'g'ri bo'ladimi shu ish? A Maryam o'zini ham o'ldirib qo'yishardi zinokorga chiqarib. Rostdan oshi halol Maryamni, undan halol bo'ladimi? Alloh o'zi uni paydo qilyapti qorinda homilani. Ha, nima desang de, men shuman deydi. Ba'zilar mana shunaqa odamlarni og'ziga o'ring mana shu qissa bilanki, sen kimsan? Bitta senmisan dunyoda? Ya'ni bitta sen yashada qolganlar hamma seni deb gunohkor bo'laversinmi? Kimdir seni g'ibat qilgan gunohkor bo'lib, kimdir senga tuhmat qilgan gunohkor bo'lib, sen bo'lsa, ha men o'zimni bilaman kimligimni deb o'tirib olgansan. To'g'ri bo'ladimi endi? Hammani jahannamiyligiga sabab bo'lib, men ishim halol o'zim bilaman deb nima qilayotganimni deb olish. Odamlar tushunmaydigan ishdan uzoqlashish kerak. Halol bo'lsa ham agarchi. Ha shuning uchun ham haligi qissani aytdik-ku. Mashhur tobiin Ibrohim un-Nahoiy bilan shogirdlari Sulaymon ibn Mihron Amash ikkalalari yo'lda ketayotgan bo'lganlar. Ibrohim un-Nahoiy ko'zlari g'ilay bo'lgan ustozdi. Shogird Sulaymon ibn Mihron bo'lsa Amash bo'lgan, shapkur bo'lgan, ya'ni ko'zi zirniyasi past deydi-ku. Uzoqni ko'rmaydi, yaqinni ko'rmaydi shunaqa. Ha, ana shunda ikkalalari ustoz shogirdning qisqasi ko'zida ayb bor, bittasiniki g'ilay, bittasiniki shapkur. Shunda Ibrohim un-Nahoiy shogirdiga qarab aytganlarki, "Narroq yur mendan" degan. Odamlar ko'rsa hozir, ko'rdi, shapkur yetalab ketyapti ekan deb ustimizdan kuladi degan. Ko'rdi, shapkur yetalab ketyapti ekan yoki g'ilaydi, shapkur yetalab ketyapti ekan deb ustimizdan kuladi odamlar degan. Shogird Sulaymon Mehron shunda ustoziga qarab, "Ha, ustoz kulsa kulibdi-da, gunohimizni oladi. Nima bo'pti? Bizga nima zarari bor?" desa, "Subhanalloh" degan. "Qanaqa odamsiz sen?" degan. "Bal naslam va yaslamun khayrun min an naslam bu khayrun min an nu'jar va yasamun." Ha, biz ham, ular ham gunohdan salomat qolsak, ha shu yaxshi-ku. Biz o'zimizcha ajr olayapman deb yuqorida aytganimizdek, oshim halol ko'chada yeyapman deb
ularni gunohga tiqqanimizdan degan. Ko'ryapsizmi? Haqiqiy olim odam, haqiqiy tavhiddagi odam qanaqa yashaydi? Maqsadi odamlarni jahannamga qilish emas. Men nima qilsam, men o'zim bilaman nima qilayotganimni deb, hammani urib-tepib ketaverish bu ahmoq odamning ishi bu. Sal qarash kerak, odamlar nima deydi, nima qo'yadi, gunohkor bo'lmaydimi meni deb g'ibat qilib, meni deb tuhmat qilib. Bu narsaga sababchi bo'lmaslik kerak odam. Yana xususan o'zi chidamaydi keyin shu ahvolga. Hamma gapiraveradi, gapiraveradi, uni g'ibat qilaveradi, tuhmat qilaveradi. Chiqib keyin o'zi ham ular bilan yoqalashadi, ularga ham tuhmat qiladi, o'zi chidamaydi. Oshim halol bo'lsa ko'chada yeyman deydi-da, o'zi chidamaydi keyin. Ana shu uchun mana ulamolar sunnatidan bu narsa bu tarixda mana misollar ko'p. Hozir Maryam ham xuddi shu uslubni qo'llayaptilar. Odamlar tushunmaydi, nima qilish kerak? Men Allohdan homila bo'ldim deb o'tirish kerakmi? Alloh huzuridan homilador bo'ldim deb. Tushunmaydimi odamlar? Tark qilish kerak bu ishni. Garchi bu muboh ish bo'lsa ham, fazilatli ish bo'lsa ham. Ba'zi narsalar mana shunaqa, ko'z yumushsiz yechib bo'lmaydi. Ba'zi nodonlar hozir mana shuni tushunmaydi. Yopishib oladi bir narsaga. Ana shuni men yechaman deydi, bekor qilasiz. Bir narsalar borki hayotda uni bitta-yu bitta yechimi ko'z yumib ketish. Tamam, boshqa yechim yo'q unga. Maryam hozir shunday qilyapti. Bitta-yu bitta yechim nima? Fantabazat bihi makanam qasiya. Uzoqqa ketish kerak. Ana shu narsani Usmon radhiyallohu anhu, Abu Zar radhiyallohu anhu ham qo'llaganlar. Abu Zar radhiyallohu anhu zohid odam bo'lganlar. Boyvachchalarni hammasini kelib ma'lumot qilavergan, hammangni butunlay kumushlaringni hali qiyomatda Alloh qizdirib jasadingga bosadi hali ko'rasizlar deb. Endi musulmonlarning boylari zakotini bergan, qo'ldan kelgan yaxshiligini ham qilgan. Faqat u kishi shu mol dunyoni juda qoralagan Abu Zar. Sahobiy o'zining dalili bor, hujjati bor. Shunda endi Usmon radhiyallohu anhu aytganlarki, birodarlaringizga azor berib yubordi siz degan. Ya'ni halol pul to'dalasa odam nimasi yomon? Zakotini bersa, vaqti kelganda xizmatini qilsa nimasi yomon degan. Shuning uchun ham men sizga o'ylaymanki, siz o'zingiz chetroqqa chiqing degan Usmon radhiyallohu anhu. Siz shu mazhabdasiz, mayli biz sizni majburlamaymiz. Chiqisi yo'q. Lekin bu fikrni o'yladingizmi? Odamlar ko'tarmaydi bu fikringizni. Shuning uchun ham odamlar o'rtasida fitna chiqadi, siz chetroqqa chiqing degan. Robaza degan joyga Abu Zarni jo'natgan Usmon radhiyallohu anhu. Siz o'sha yerda yashang degan. Abu Zar radhiyallohu anhu vafot etganlaricha o'sha yerda yashaganlar Robazada. Odamlar shuni ham tuhmat qilgan Usmon radhiyallohu anhuga. Sahobani haydavordi degan. Nauzubillah, haydavormagan. O'ziga shunaqa taklif qilgan, sizni mazhabingizni uncha-muncha odam ko'tara olmayapti, chetroqda yashang degan. Ha, men bilaman, men ana shuni haq deyman deb turib, hammani o'rtasida fitna solavermang degan. Bunaqa misollar ko'p qisqasi, ba'zi fikrlarda ana shunaqa, ba'zi ishlarda. Chetga chiqish uni yechib beradi. Imom Malikni ham aytdik, vafotlaridan avval juma ham jamoatga ham chiqmay qo'yganlar. Umuman chetlanganlar, ta'kid dunyo qilib, odamzotdan uzoqlarda yashaganlar, darvish bo'lib, sahro biyobonda. U kishiga odamlar borib, nima qilyapsiz siz, bunday odamsiz? Shunday olim odamsiz, na jamoatga bo'lmay qo'ydingiz, ya'ni shahar joyda yashamayapsiz, bir joyda avloqqa ketib olgansiz. Na jumalarga bo'lmay qo'ydingiz. Deganda likullin hujjatul degan. Hamma o'zining hujjati bor, ishing bo'lmasin menga degan. Ya'ni uzrlari bo'lgan, u odamlar u kishini, u kishi odamlarni ko'tara olmayotgan bo'lganlarmi, nima bo'lsa bo'lganki, shuning uchun ham uzoqqa ketganlar. Ba'zida mana shunaqa bo'ladi. Fitnani bosish uchun chetlanmasa bo'lmaydi. Odamlar hozir aksini qiladi. Bosilib turgan fitnani o'tirib olib kavlaydi. Kivolib iski gaplarni qo'zg'aydi. Fitna o'zi bosilyapti qarasangiz. Alloh fitnani bosyapti o'zi. Nauzubillah bir yahudiylikda bir chug'i bor unda. Alloh taolo yahudiylar haqida aytgan: "Kullama awqadu naran li fitnati atfa'aha Alloh." Har qachon ular fitnaga olov yoqaveradi, Alloh o'chiraveradi degan. Ba'zi musulmonlar o'zi sezib sezmasdan hozir mana shu vazifani bajarib beradi. Musulmonlar o'rtasida bosilib o'zi yo'q bo'lib ketayotgan fitnalarni qayta-qayta kavlaveradi qarasangiz. Misol takfir fitnasi, o'lib yo'q bo'lib ketgan IShID fitnasi qarasangiz-da ya'ni. Ha, uni masalan odamlarga xato kamchiligida ibrat uchun tushuntirib bersa boshqa narsa. Yo'q, o'sha eski-eski janjallar, eski-eski tuzalmaydigan kasalliklarni kavlaveradi. Ba'zi narsalar u yutish kerak. Ovozni o'chirish kerak, ana shu bilan bosiladi. Haq bo'lsangiz ham hattoki hali. Sizga aslida mana Maryamchalik haqligingiz kafolatdan berilgan yo'q hali. Meniki to'g'ri deydigan. Agar tushundi deilsa ham mana uzoqlashish kerak fitnadan, ya'ni naqangi gap so'zdan. Odam o'zini unga ko'ndalang qilmasligi kerak.
Ana shu shuni aytayaptiki, faro'at va ibtiyod anhum huval hullul amsal. Odamlardan uzoqlashish eng yaxshi yechim. Dod nima deyapsizlar, sizlar meni nima demoqchisizlar deb, haligi o'zi quloqi eshitmagan narsani ham eshitgandek bo'lib oldiga borib kuzatib, bunaqa odam o'zini o'zi yeydi. Ulamolar aytishadi-ku, salomatlikni aksari g'ofillikda. Nima degani bu? Agar infarkt bo'lib o'lmaydisiz, shuni bilib oling. Dunyoda ham va oxiratingizda ham ana shunaqa qilib urush janjal bilan oxiratingizni ham xarob qilmaydisiz, g'ofil bo'ling. Ya nimada g'ofil bo'ling? Odamlar siz haqingizda aytayotgan narsalarda. Sizni oldingizga kelib bittasi, "Voy, palonchi sen haqingda shunday deyapti" desa ham, "Kimidi? Qo'yavering, tamam." Jullus salama fi taghafur. Salomatlikda aksari g'ofillikda. Ya'ni inson o'zini eshitmaganlikka olish, o'zi haqidagi gap-so'zlardir. Hamma siz haqingizdagi gap-so'zlarni, "Ey, nima deyapti meni haqimda?" deysiz, o'lasiz infarkt bo'lib. Oxiratingizni ham xarob qilasiz, kirib ketasiz o'sha yerga janjallashib o'shalar bilan. Shuning uchun odam bu narsani amal qilish kerak. Mana avvalgi ham qanday chiroyli yechim qildi, mana qarang. Rasul sallam sunnatlarida ham buni misolan ko'p takrorlaymiz. Ha, Qurayshdim men muzamman, muzamman deydi. Ha, kim edi muzamman deganlar? Men muzamman emasman, men Muhammadman deganlar sallallohu alayhi vasallam. Ko'rasizmi, taghaful deydilar. Inson o'zini bilmaslikka olish. Chetlanish. Shunday qilib qisqasi yana bir yerda ibrat bor. Maryam hozir xo'p tuqquncha yashirar. Tuqqandan keyin chiqib, qanday yashiradi? Qachongacha qochib yashaydi? Hozir ham ko'p odamlardan shuni eshitasiz-ku, qachongacha buni qilib yashaysan? Qachongacha qochib yashaysan? Bir kun baribir bir narsa bo'ladi-ku deydi. Maryam hozir 9 oydan keyin tug'ardi. Keyin nima qilardi? Dahu vaqo, nanzur kayfa yaqo degan. Odamlar hozir mana shu narsani tushunmaydi. Ha, kelajagimni deb men hozirimni ham harob qilishim kerak. Endi nima bo'ladi? Qo'ygin, voqiy bo'lsin, keyin ko'ramiz nima bo'lishini o'sha vaqt kelganda. Bo'lmagan narsani deb hozirimni men yakson qilishim nima kerak? Keyin nima bo'lgan taqdirda ham 9 oy mazza qilib salomat yashaydimi hozir? Bir chekkaga chiqib olib, bosh og'rimay yashaydi. Ha, tug'ilsin, keyin o'sha tug'ilganda nima bo'lsa bo'ladi o'sha. Da'huqa nazur kayfiy qodilar. Qo'y bo'lsin, bo'lgandan keyin ko'ramiz nima bo'lishini. Ya, baribir bir narsa bo'ladi keyin deb hozirda men harob qilish kerakmi? Hozir ham shunday odamlar bor. Bunday qilasan, bunday qilasan, oxiri keyin nima bo'ladi deydi. Ha, oxiri Allohning ishi, nima bo'lishi. To'g'ri, oxiri men qiyin bo'ldi, lekin Alloh yengillik berdi. Bu mavzuni ham juda ko'p takrorlaymiz. Bu ham bitta sunnat, ya'ni hayot qonuni, Allohning qonuni. Tushunishimiz kerak. U kelajakdagi narsani bugun bo'lishligini hali bo'lgan yo'qmi, qo'yib turish kerak. Bu vaqt kelganda o'zi yechiladi, yechildimi? Yechildi. Maryam endi nima bo'ladi deb o'sha yerda o'zini hozir dovdirab tavasaga solmadi-ku mana. Shunday qilib keyin 9 oy o'tgan qancha vaqt yo'qib ketgan Maryam. Bu tabiiy tug'ish bo'lgan. Ya'ni masalan, oyatda kelganda oyatda go'yoki bir pasda bo'lib ketgandek tuyuladi bu. Mana qarang. Hamalatuhu fantabazat bihi makanan qasiya fa ajaaha al-makhas. Maryam Isoga homilador bo'ldi-da uzoqqa olib ketdi homilasini. Shunda keyin unga tulg'oq keldi deydi. Go'yoki fo bilan kelganda, fo bilan kelganda. Arab tilida buni ta'qib deydi, ya'ni bir pasda bo'ldi degan ma'noni bildiradi. Ba'zi ulamolar shundan olib, bu Maryam Isoga homila bo'lishlari xuddiki jannatdagi mu'minlar, mu'minalar farzand istasa homila bo'lishiga o'xshaydi deyishgan. Ya'ni mu'min jannatda farzand istasa shundoq paydo bo'ladi, bir pasda homila yo tug'ilish hammasi bir pasda. Ba'zilar shunday degan buni ham. Lekin bu bo'lmagan gap bu. Maryamning homilasi tabiiy bo'lib tug'ilgan. 9 oy qancha bo'lsa ham, ya'ni tug'ilgan. Bu yerda fo bilan keltirgani bir pasda deganda arab tilida aytiladiki, hamma o'rinni o'zini ta'qibi bor. Ya'ni hamma hodisani o'zini bir pasi bor. Homilador bo'ldi-da bir pasda tug'di deganda, bu biz bilgan yarim kun bir kun nazarda tutilmaydi, ya'ni bir pasda o'tib ketadi 9 oy ham. Homilador bo'ladi, qarasangiz bir pasdan keyin tug'ilib qoladi. Masalan, o'zimizda ham bolalar tug'ilib bir pasda katta bo'lib qoldi deydi-ku. Bu degani shunday 20 yosh bo'lib tug'ildi degani emas-ku. Ya'ni tug'ildi, endi ko'p vaqt o'tgan bo'lsa ham, lekin bir pasda o'tib ketib qoldi degani. Masalan, Alloh taolo yerda nabototni o'stirish haqida aytadi. Shunday osmondan suv tushiramiz, shunday nabotot o'sib chiqadi deydi. Bir pasda. Bunda ham fo bilan keltiradi. Bunda ham aslida bir pasda o'sib chiqmaydi, bir yillar vaqt ketadi nabotot o'sib chiqish uchun.
Lekin bu o'sha mavzuga nisbatan bir farz. Shuning uchun mana bu yerda ham fo harfini, ya'ni fa'aja ahal mahodu ila jiz'in nahla deganda, bir pasda tulg'oq keldi unga degani, shunday homila bo'ldi-yu, ertasi kuniga tug'di degani emas bu. Bu o'sha vaqt o'tib ketdi, 9 oymi qancha o'tsa ham o'tdi ya'ni. Fa'aja ahal mahod. Tulg'oq uni olib keldi xurmoni poyasiga. Allohni ta'birini qarang-da. Rostdan tug'ayotgan ayolni hodisasini ko'rgan odam bo'lsa, mana shuni ma'nosini tushunadi. Alloh qarang, nima deyapti? Ja'atil Maryamu ila jiz'in nahla demayapti. Maryam xurmoni poyasiga kelib osilib tug'di demayapti. Tulg'oq uni olib keldi. Tulg'oq uni olib keldi deyapti, qarang. Rostdan-da tug'ayotgan ayolga qarasangiz, oyoq qo'lini harakati u o'zini ixtiyori bilan bo'lmaydi. Tulg'oq uni bajaradi. Azob, o'sha qiynoq, hali misol tarzida aytsak, navzubillah bitta odam ustiga o't qo'yib yuborsangiz, olov yonayotganini yugurtiradi-yu uni. O'zi yurmaydi u. Olovni alami yugurtiradi uni. Qayerga yuguryapti bilmaydi, olovni alamini yugurtiradi. Tug'ayotganda ham xuddi shunday, tulg'oq azobi yugurtiradi. U o'zini oyoq qo'llari o'zini ixtiyori bilan yurmaydi. Ana shu uchun ham ta'birini qarang Qur'onni. Tulg'oq uni xurmoni poyasiga olib keldi deyapti Alloh. Ya'ni tulg'oq azobidan o'zini u yoqqa urib, bu yoqqa urib, bitta xurmo daraxtiga kelib osildi. Maryam. Tulg'oq olib keldi uni. Mana bu ham dalilki tabiiy tug'ish jarayoni bo'lyapti bu. Ya'ni unaqangi jannat ahlidagiga o'xshab alamsiz, qiynoqsiz top yutib tandan tashishgandek farzand paydo bo'lib qolayotgani yo'q, tabiiy tug'ilyapti. Qiyinchilik bilan, tulg'oq bilan mana tug'ish alomatlari bilan tug'ilinyapti mana. Tulg'oq uni xurmoni poyasiga olib keldi, ya'ni kelib osildi xurmoni poyasiga. Qolat aytdiki Maryam, ya laytani mittu qabla hada va kuntu nasiyan mansiya. Qanidi shundan avvalroq o'lib ketib, unutilib yo'q bo'lib ketganimda dedi. Buni nimadan aytyapti Maryam? Bu ko'pchilik noto'g'ri tushunadi mana shu narsani. Tulg'oq azobidan aytyapti deydi. To'g'ri, tulg'oq azobi bor, biz uni inkor qilmaymiz. Lekin tulg'oq azobida oddiy ayollar ham unchunchasi o'lsam yaxshi edi deyurmaydi-ku. To'g'rimi? Tuqqan ayollar biladi, ya'ni to'g'ri qiyinchilik, lekin o'lsam yaxshi edi bundan ko'ra deyurmaydi. Butlik bir oddiy iymoni bor ayollar ham. Endi Maryamga unaqa gumon qilinmaydi. Bitta tulg'oq azobi deb o'lib ketganim yaxshi edi bu kundan deb haligi og'riqqa, musibatga chidamasdan aytib yubordi bu gapni deyilmaydi. Ana shu tushunchani olib olib hozir chiqib biriktalar gapiryapti qarasangiz. Nima emish? Qiynoq vaqtida baqir chaqir qilsa bo'larmish mana shunaqangi. Mana Maryam ham tug'ayotganda baqirgan-ku deydi. O'lib ketsam yaxshi edi bu kunimdan dedi. Qaynda bir narsa bor, biz juda ham nozik to'xtamiz, buni tushunishimiz kerak, odamlarga tushuntirishimiz kerak. Doim shu narsadan qiynalamiz biz odamlarga tushuntirishda. Ya'ni bir muammo bizni xalqimiz ichida bo'lsa agar, u muammodan xalqimiz agar tuzalgan bo'lsa, keyin o'sha narsani shariatdan masalan shariat uni kechirishligini ijozatdan chiqarib bersangiz bo'ladi. Chunki odamlar tuzaldi. Lekin odamlar o'zi o'sha muammoni ichida turgan paytda, undan chiqa olmayotgan paytda, sen chiqma bundan, yaxshisan sen o'tiraver. Mana Qur'onda dalillar bor, ana shunaqa muammolar ichida yashayverishliginga deyishlik bu odamlarni aldash bu. Oxiratni harob qilish bu. Nima demoqchiman, yanada tushunarliroq qilib aytsak. Bizni odamlarda o'zi qadariga rozilik, sabr, Allohga rozi qilib shukrona qilish hamma holatda. Bu narsalar juda ham nodir bo'lib ketgan hozirgi kunda. Illa man rahmalloh. Ha, kimga qarasangiz, "Ey, o'lib ketganim yaxshi edi, dedim" dedi. O'zini osib qo'yib yotdi, yaxshi ko'rgan qiziga tegib ketgani uchun yoki yaxshi ko'rgan yigitni uylanib olgani uchun. Qancha mana shunaqa muammoning ichida yashayapmiz. Endi bitta mulla kelyapti-da, ana shundan hujja chiqarib beryapti. Mana Maryam ham tug'ayotganda o'lganim yaxshi edi bundan degan-ku. Deyapti-da, odamlarga go'yoki qadariga e'tiroz bildirishga eshik ochib beryapti. Maryam ham e'tiroz bildirgan go'yoki. Subhanalloh. Aslida bu uni tushunchasi, hozir biz bu yerda ulamolar so'zini keltiramiz, biz o'zimiz tushunchamiz gapirayotganimiz yo'q. Ha, go'yoki nima? Maryam qadariga e'tiroz bildiryapti. Nima emish? Ha, endi alam paytida aytaveradi-da odamlar. Qo'yish kerak-da odamlarni bir og'iz, ikki og'iz gapiraveradi deyapti. Biz aytyapmiz u. Agar bizda odamlar o'zi qadar nima, unga rozilik nima, bu narsalarni tushunib yetgan bo'lganda ediki, bitta ikkita bunaqa gap-so'zlar bo'lib qolsa, ha, mayli endi Alloh kechirimlik deb unga ijozat beramiz biz ham. Ya'ni uni bizdan biz gunohkorga fosiq qilib solmaymiz. Ha, endi alamidan gapirib yubordi deb uzr beramiz unga.
Lekin o'zi shu muammoga to'lib ketgan jamiyatni yana shu muammoni sizlarga Qur'ondan hujjat bilan keltirib beraman deyish bu nomardlik bu. Odamlarni aldash, avval opchiq odamlarni qadarga rozi bo'lish martabasiga ko'tar, Maryamga o'xshab rozi bo'ladigan bo'lsin. A keyin endi bitta-ikkita shunaqangi muammo bo'lib qolsa, albatta bunaqangi darajada muammo paytidagi gap-so'zlarda e'tiborga olinmaydi desang boshqa gap bo'ladi. Hozir endi shu gap chiqarib bergandan keyin kim ozroq jahli chiqib ketsa, og'zi kelgan gapni gapirib so'kadi, urushadi hammani. Keyin nima desa, ha, alam ustida gapirdim-da, Maryam ham mana alam ustida gapirgandi-ku deb oladi. Nima deysiz keyin odamga? Keladi bittasi meni uyimni buzib ketadi. Nima qilding desangiz, alam ustida endi qilib qo'ydim-da, nima qilay deydi. Mana Maryam ham alam ustida gapirib qo'ygan-ku deydi. Bittasi keladi o'g'irlik qilib ketadi. Ha, alam ustida qilib qo'ydim-da, nima qilay deydi. Odam o'ldirib ketadi. Alam ustida qilib qo'ydim-da, nima qilay deydi. Xo'p, shu uchun biz bu yerda aytyapmizki, Maryam qadariga rozi ayol edi bu. Musibatga sabrli edi. Shuning uchun mana shuni tafsirida Ibn Kasir rahimahulloh aytganlarki, Maryam bu yerda fitnadan panoh tilab, undan avval o'lsam yaxshi edi deyapti. Tulg'oq azobidan o'lib ketganim yaxshi edi demayapti. Ibn Kasir rahimahullohning gapi bu, so'zma-so'z. Ya'ni Ibn Kasir rahimahulloh aytganlarki, shuni tafsirida Maryam shu so'zida dalil borki, fitna vaqtida o'limni orzu qilish joizligiga. Musibat vaqtida emas. Tushunarlimi? Buni dalili Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari. La yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bih. Birortalaring o'ziga kelgan zarar, ya'ni musibat, og'riq sababidan o'limni orzu qilmasin. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deb turibdilar. Kamolatga yetgan dunyodagi eng afzal ayol Maryam shunga xilof qilgan deysizmi? Ha, o'limni orzu qilardi, tulg'oq azobidan deb bo'ladimi? Nauzubillah. Xo'p, hadisning davomida Rasululloh aytadilar, fa in kana labud, agarda shu darajada lozim bo'lsa o'limni orzu qilishligi, ya'ni fitnaga tushib qolgan bo'lsa, Allohim hayot menga yaxshi bo'lsa yashatgin, vafot yaxshi bo'lgan bo'lsa yasha, vafot ettirgin desin deganlar. Buni ko'p fitnalar darslarida sharhladik bu mavzuni. Fitna vaqtida inson o'limni orzu qilishi joiz. U alamdan emas. Ya'ni bu balolar fitnalarning ichida inson iymonini yo'qotib qo'yishi mumkin. Ana shu paytda o'limni orzu qilish joiz. Bunaqangi fitnaga qolib, boshqalarni ham fitnaga qoldirganimdan ko'ra o'lganim yaxshi edi deyish. Buni misolini Ali radhiyallohu anhu ham aytdik biz. Allohumma qad saimtuhum va saimu minni deganlar. Faqbidni ilek. Allohim, odamlardan bezorim chiqib ketdi, odamlar mendan bezori chiqib ketdi. Meni o'zingga, o'z huzuringga ruhimni qabz qilib qo'ygin deganlar. Bu Ali radhiyallohu anhu og'riq alamlaridan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yonida turib, Makka davridan boshlab to Rasululloh vafot etguncha, undan keyin Abu Bakr, undan keyin Umar, undan keyin Usmon zamonlarida ham Ali radhiyallohu anhuni boshidan og'riq armagan, tibbiy jihatda, da'vatda. Endi orzu qilaman o'limni. Fitnadan o'limni orzu qilganlar. Ya'ni odamlar mendan fitnamdan bezib ketdi, men odamlarning fitnasidan bezib ketdim, hammamiz bir-birimizga fitna bo'lib qoldik deganlar. Shundan ko'ra meni ruhimni qabz qilgin, hamma qutulsin shu mendan deganlar. Men ham qutulay ulardan. Imom Buxoriyning gapi ham xuddi shu misoli. O'limni og'riqdan orzu qilmagan Imom Buxoriy. Fitnadan odamlar tushunmayapti shu maqsadini. Hamma yomon maqsadga o'ylaydi fikrini. Ana shunaqangi fitna bo'lgandan ko'ra o'zingni huzuringa olib qo'y deganlar. Chunki inson hammaga zarar bo'lib qoladi bunda. Siz zarar emassiz, odamlar sizni shunaqa tushunadi. Hozir Maryamni ham xuddi shunaqa. Xo'p, 9 oy sabr qildi, endi tug'di mana. Avval qornida yashirib yurgan, endi qayerga yashiradi? Nima qilading? Tashlab ketadimi o'shaga? Tashlab ketsa nimaga Alloh uni unaqa qilib paydo qildi Maryamni? Tabiiyki ko'tarib olish kerak. Endi nima deydi endi? Aniq o'sha 9 oy avval qo'rqgan gaplar hozir sodir bo'ladi. Ana shunda iymoni zaif, munofiq odamlarda tirik chiqib ketadi. Aytuvdik-ku senga. Endi nima bo'lding mana? Voy, o'pkangni bos. Ana shu narsani munofiq tushunmaydi. O'pkangni bos. Hop, bir narsa bo'ldi degani bo'lding, hammasi tugadi degani emas. Haligi yahsabuna kulla sayhatida alayhim munofiqlarning sifati. Bir og'iz baqirsangiz, shu menga baqiryapti o'ylaydi. Humul adu fahzarhum degan. Ana shu bilib oling, ana shular dushman o'shalar. Nima bo'lsa, bo'ldi endi, aytuvdik-ku senga, 9 oy avval meni gapimga quloq solmading. Aytuvdim-ku senga, deyadigan odamlar yo iymon zaiflar bo'ladi, yo munofiqlar bo'ladi. Bular odamlarning ichiga umidsizlik ruhini tarqatadi.
Hozir jihodda men hozir aytyapman. Ey 8 yildan beri jihod qildik, yana oxir oqibat boshiga qaytib keldik. Hozir nima bo'ldi endi mana deydi. Suriyada. Afg'onistonda 50 yildan beri jihod qildik, nima bo'ldi endi mana deydi. Senga o'xshagan odamlar 50 yildan beri aytyapman shu gapni, lekin hali ham jihod davom etyapti. Ye, aytuvdik senga nima bo'ladi mana deb. 50 yildan beri shu odamlar gapiryapti. 50 yil endi biz bilgan tarixda aytyapmiz. Undan avval aslida Rasululloh zamonidan beri gapirib kelgan buni. Lekin hali ham davom etyapti jihod. Hali ham davom etyapti da'vat. Hali ham islom davom etyapti. Masala o'lib ketaverasizlar, nima bo'ladi endi deb. Mana vaqti kelganda da'hu vaqa nanzur kayfa yaqa dedi-ku. Alloh yechimini beradi uni vaqti kelganda. Bir narsa haligi chumchuq pirritsa yuragi shirr etadi degandek, ha birdaniga chiqib bo'ldi, hammasi tugadi, xor bo'ldik, zor bo'ldik deyurmaydi odam. Hozir xususan jihod masalasida mana shu ishkal bor, ko'pchilik ana saroy mullalarining miyasida qurt bu ya'ni. Ya'ni nima bo'ladi, xo'p ertaga hozir sen shunday hammayoqni patiq qilib yuborsang ham senga qo'yib beradimi keyin Amerika deydi. Senga qo'yib beradimi Rossiya deydi. Bir ikki bomba olib tashsa mana aytuvdik-ku senga deb birdan baqirib yuboradi. Sen aytgancha bo'lganda 8 yildan beri o'zi yo'qib ketgan bo'lardi. Ya'ni hozirgi jihod nazarda deyapman. Yoki tarixdan olib qarasak o'zi 1.5 ming yildan beri yo'qib ketgan bo'lardi. Shunday qilib qisqasi Maryam bu yerda maqsadimiz aytmoqchi bo'lganimiz fitnadan hozir shunday dedi. U o'limni tulg'oqni og'rig'idangina emas. Fitnadan, ya'ni fitnaga qolib ketib, ertaga borib u yoqda ichida odamlarning ichida shuncha obro'si bir pul bo'lib zoniyaga chiqarilishi, undan keyin endi odamlar u bolasiga ham zarar yetkazishligi, yetkazdi ham, valadi zino deb o'ldirmoqchi bo'lishdi mana Iso alayhissalomni. Va haligacha shunday deb keladi yahudiylar, valadi zino deb keladi. Va bu fitna nafaqat u kishiga, u kishining atrofidagilarga ham ta'sir qilgan. Birdan masalan odamlarda tayyor, seni tarbiya bergan onangga, tarbiya bergan otangga deb boshlaydi. Hozir shunday imom edi uni otasi, Maryamning otasi. Onasi qanday soliha ayol edi, nimalarni kutgan bu Maryamdan. Nima degan odam bo'ladi endi bu hozir? Uning ustiga aytilgan cherkovda bir obid bo'lgan. Yusuf degan. O'sha obidga nisbat bergan bu yahudiylar. Ya'ni o'shandan tug'di bu degan. Cherkovda ikkalasi ko'p qolib ketardi bular, o'sha yerda o'ynash bo'lib orttirib oldi bulardan degan. U obid juda ham solih odam bo'lgan. Umuman Maryamga ko'z qir bilan ham nazar solmaydigan shunaqangi odam bo'lgan. Endi uni ham tuhmatga qo'yishni qarang. Fitna ko'ryapsizmi? Bitta Maryamga emas-da, hammaga bu yerda haligi fitna bo'lyapti. Undan keyin hatto shu darajada bo'lganki, Zakariya alayhissalomni qatl qilinib, aralab tashlanishligining sababida Nijari rahmohulloh rivoyat qilganlar. Zakariya alayhissalomdan ko'rishgan hattoki. Seni qaramog'ingda edi, sen zo'rlagansan buni degan. Payg'ambarga aytyapman, o'zining zamonasi payg'ambariga. O'ldirmoqchi bo'lishgan Zakariya alayhissalom qochsalar bir daraxt ochilib turgan bo'lgan. Daraxt ichiga berkinsalar, shayton u kishining etagini chiqarib qo'ygan tashqariga. Qarang mana ishlaydi shayton. Mu'minni ziyoniga. Etaklarini ko'rib qolishgandan keyin daraxt ichida. Kelib daraxt bilan aralab tashlashgan Zakariya alayhissalomni. Shahid bo'lganlar Zakariya alayhissalom. Ko'ryapsizmi zarar qanaqa katta bo'lyapti. Fitna qanaqa kattaryapti. Hamma yoq to'polon bo'lib ketdi ostin ustun. Ana shuncha zarar hozir kimni boshiga tushyapti? Hammasi Maryamning boshiga tushyapti kelib. Ana shuni o'ylaganda Maryam aytgan: "Ya laytani mittu qabla hada va kuntu nasiyan mansiya" degan. Qaniydi e'tiroz bo'lib ketganimda, unut bo'lib yo'q bo'lib ketganimda shuncha gap so'z bo'lmasdi degan. Bu ham qadarga e'tiroz emas, fitnadan qo'rqish. Lekin fitna ko'rinishidan yomonlik, oqibati esa yaxshilik. Mana Maryamga bo'lgan fitna ham ko'rinishidan yomonlik bo'ldi, ammo yo'q ostin ustun bo'lib to'g'ri bo'lib ketdi. Lekin bu bilan basharasi ochilib ketdi mana yahudlarda. Alloh bir millatni yoki shaxsni basharasini ochmay qo'ymaydi. Fitnalaydi uni basharasini ochish uchun. Makanallohu liyadaral mu'minin ala ma antum alayh hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Mu'minman degandan keyin Alloh qo'yib qo'ymaydi, iflosni ajratadi pokizadan. Iflosdan ajraldi mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarida munofiqlar bo'lishligining ham hikmati shu. Qancha ifloslar ajraldi pokizalardan. Pokizalarni pokizaligi ko'rinadi. Oshonamizga bo'lgan tuhmatda ham mana. Kim iflos u, kim pokiza ajraldi. Fitna ko'rinishdan yomonlik, lekin oqibati yaxshilik. Bu gapga dalil, kimdir fitnani yaxshi deyapti, bular mana fitnachi deb chiqmasin. Allohning so'zi bunga dalil. La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khayrun lakum degan mana. Oshonamizga bo'lgan gap so'zlar ham fitnamidi? Zino qildi, u qildi, bu qildi.
Alloh shuni nima deyapti? La tahsabuhu sharran lakum. Yomonlik deb o'ylamanglar o'zingizni buni. To'g'ri, yomonlik buni qarasak ham buyoqda gap so'z Rasulullohning ko'nglari og'rigan, oshonamiz biroy yig'lab yotgan. Bu yomonlik bo'lmaydi nima bu deysiz? Ko'rinishidan. Lekin bal huwa khayrul lakum degan. Yaxshi bu. Ya'ni ochildi basharalar. Hozir kunda ham xuddi shunday. Fitnalar qarasangiz mana bir-biridan o'tib-o'tib hali tunni qorong'u zulmatdek qayta-qayta kelaveryapti. Bir qarasangiz takfir fitnasi keladi, bir qarasangiz irjo fitnasi keladi, bir qarasangiz demokrat fitnasi, bir qarasangiz diktator fitnasi. Bu ko'rinishdan yomonlik, lekin ummatni tozalaydi bu. Ta'bir joiz bo'lsa, hozirgi kunda bir viruslar insonni badaniga jo'natiladi. To'g'rimi? Virus shpritsga jo'natiladi. Yomonlik aslida u virus, lekin nimaga jo'natishadi? Chunki ichkarida boshqa bir virusga qarshi kurashadi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ham bugungi kunda Alloh taolo ummatni ichiga tashlagan mana bu saroy mullalari viruslarda ko'rinishdan yomonlik bo'lsa ham buni hech yomonlik deb o'ylamang. Bular o'ziga o'xshaganlarni olib ketadi, olib ketadigan joyiga. Biz buni bilmaymiz qayerga olib ketadi, lekin olib ketadigan joyiga olib ketadi. Lekin saroy odamlarni bu yoqqa ajratadi bular. Bu tegirmon aytyapmiz, o qiyomatgacha ishlaveradi. Bug'doyni bug'doyga, somonni somonga ajrataveradi. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Bu hech qaysisini uni yomonlik deb o'ylamanglar. Bu hammasi yaxshilik. Ummatni tozalaydi. Qachon takfir fitnasi chiqqanda odamlar haqiqiy tauhidni tanidi. Shu vaqtgacha tog'ut nima, u hali hukm bi'g'ayrima anzalalloh nima, odamlar tushunmay yurgandi. Qachon takfir fitnasi qo'zidi, keyin odamlarda bugun bu o'lib oddiy din bo'lib qoldi. Shu vaqtgacha faqatgina vahobiylar gapirardi bu gapni. Odamlar nazarida. Alhamdulillah bugun qarang odamlarni hamma tog'ut nima bilib qolgan, al-hukm bi'g'ayrima anzalalloh nima bilib qolgan, kufr nima, shirk nima bilib qolgan, navoqisul islom nima bilib qolgan. Bu takfir fitnasi ko'rinishdan yomonlik bo'lgan bilan ummatga haqiqiy tavhidni bir tanti o'tib ketdi shu orqali. Alloh taolo. Irjo fitnasi ham xuddi shunday, ko'rinishdan yomonlik bo'lgan bilan haqiqiy bu marazlarni fitnasini Alloh taolo xalqqa tanitadi. Bu tilla tilla bo'lib chiqishi uchun bir o'nga bir chapga ana shunaqa kuydirilaveradi. Sof tilla chiqishi uchun. Bu inshaalloh xushxabar, sof millat chiqishga tayyorlayotganligi Alloh bu ummatni. Sof millat chiqadi. La sharqiyya va la g'arbiyya. Na tog'utparast emas, murji bo'lib, naki xavorij emas. Hammani kofir deydigan g'ulu ahli emas. Ana shu ikki millat chiqishi uchun, o'sha ikki millatni, ya'ni ziddi bo'lgan haqiqiy o'rtadagi millat chiqishi uchun o'sha ikki millatni tanish kerakmi o'zi? Qachon taniydi? Boshdan o'tqizsa taniydi. Kitobda o'qib odam uni tanimaydi, shuni bilib oling. Illa man rahimalloh, Alloh rahim qilgan bitta ikkita odam kitobdan o'qib, ey mana bunday ekan deb ibrat olmasa, aksar odam kitobdan ibrat olmaydi, yashash kerak. O'sha muammolar ichida. Ana shunday qilib Alloh bu yerda haq millatni tarbiyalab chiqaryapti o'rtadan. Ko'rinishdan yomonlik, bu tushunchilik yomonligiga uni kurashaveramiz, ko'rinishiga. Ya'ni Allohning taqdiri boshqa narsa, bizning ishimiz boshqa narsa. Biz shariatga bo'ysunib amal qilamiz. Alloh taqdirni o'zining huzurida qo'lda u. Alloh uni bajaradi. Biz taqdirga qarab o'tirmaymiz. Lekin aytmoqchi bo'lganimiz, mana shu fitnalar nima uchun Alloh taqdir qiladi? Ortada yaxshilik bor. Maryamga ham mana qarang, shuncha fitna, to'polon, shuncha janjal to'polon qilmasdan Alloh o'zi masalan shunday bir erkak orqalikni tug'dirib qo'ysa ham bo'lardi Iso alayhisalomni. Kunday bo'lmadi. Yo'q, fitnalash kerak Alloh. Insonlarni Alloh fitnalaydi, iloji yo'q bu narsa. Maryam qisqasi ana shundan o'limni orzu qilgan. Ya laytani mittu qabla hada va kuntu nasiyan mansiyada. Qani edim bundan avval o'lib, unutilib yo'q bo'lib ketganimda edi deyapti. Fattaraha va alja ahl mahos. Ya'ni tulg'oq uni majburlab olib keldi. Og'riqlar xurmo poyasiga qarab olib keldi. Ya'ni u uzoqlashib ketgandan keyin bu xurmoni poyasiga borib osildi deyapti, qavmidan uzoqlashib. Og'riq qattiqligidan xurmo poyasini quchoqlab olib, ya'ni shunaqa qilib tug'di. Iso alayhisalomni tug'dilar. Va tug'ayotgan paytda aytdiki, ya laytani mittu qabla hada, qani edi avvalroq o'lib ketganimda, va kuntu nasiyan mansiya, unutilib yo'q bo'lib ketganimda dedi. Ya'ni ya laytani mittu qabla al-haml, shu homilador bo'lmasdan o'lib ketganimda qani edi deyapti. Va kuntu nasiyan, unut bo'lib ketganimda, ya'ni shay antafihan, yo'q bir narsa bo'lib ketganimda qani edi deyaptilar. Birovni xayoliga kelmaydigan odam bo'lganimda qani edi deyaptilar. Bunday deganliklarining sababi deyapti, mana qarang.
Çünkü o kişi bildiler ki hazır imtihan kılınırdı o kişi bilen. Yani zonkörge çıkarırlardı. Ve bu tuğulgen bala bilen o kişi balalanırdı. Adamlar bunu kütar olmaydı. Doğru yolga olmaydı adamlar. Doğru düşünmeydi hiç kaçar. Kavmi o kişinin hiç bu haberde tasdiklemeydi. Ana şunu bildiler. Ana şu için hem hazır ulp gitsem kani dedi arzu kılı yaptılar. Mana bunu tafsirden, tafsir İbn Atiyya, tafsir İbn Kesir, tafsirul Kasimilerden şunaki tafsirde alıp keltirilyapti. Hiç o ağrıdan ölümünü arzu kılgan degen adamni men tarih tafsirlerde biror joyda o'qimaganman. Ağrıdan arzu kıldı degen joyini. Nida u Maryam va tavsiyatun laha. Shunda Maryamga nido qilinadi. Va unga tavsiya beriladi, ya'ni tasalli beriladi. Shunda endi mana xullosa qisqasi ko'rib turibsizki, islohotchilar tuhmatlar bag'rida tug'iladi. Bu bitta qonun yodlab oling. Haqni tanish uchun, bo'lmasa salom millasiga aldanib yuraverasiz. Islohotchilar muammolar qo'ynida, to'polonlar bag'rida tug'iladi. Iso alayhissalom islohotchimi? Haqiqatda katta islohotchi, qiyomatdan avval ham islohotchi, o'z zamonlarida ham islohotchilar. Ana shu kishi to'polonning qo'ynida tug'ildimi? Baqir chaqir, zinokor degan, aralagan, suygan, ana shuncha janjal. Bu tabiiy holat. Chunki shayton bu tug'ilayotgan odamni yoki ko'karib katta bo'layotgan odamni islohotchiligini bilsa qo'yib qo'ymaydimi? Ey, yaxshi kelding deb kutib olsin bu shayton. Odam shaytonlar yoki jin shaytonlar. Tabiiyki, ixtilof janjal to'polonlar paydo qiladi. Uni islohotchi paydo qilmaydi, shayton paydo qiladi. Odam shaytonlar va jin shaytonlar. Demak, islohotchilar ana shunaqa to'polonlar qo'ynida tug'iladi. Buni bitta yodlab oling. Mana Musa alayhisalomni qissalarida ham bunga dalil qildik. Uzina min qabli an ta'tiyana va min ba'di ma jitana. Bani Isroil Musa alayhisalomga qarab aytayapti. Ey Musa, sen kelishingdan avval ham seni deb azob chektik. Bolalari o'ldirilgan hammasi, ayollari o'ldirilgan. Yoki tirik qoldirilib cho'ri qilingan, erkaklari o'ldirilgan. Va min ba'di ma jitana. Musa alayhisalom kelgandan keyin ham yana shu ahvol. Musoga askar bo'lmasin deb yana erkaklar o'ldirilgan, yana ayollari cho'ri qilingan, yana farzandlar o'ldirilgan. Ko'rasizmi? Musa alayhisalom ham islohotchilarmi? Muammolar ichida tug'ilyaptilarmi? Tuhmatlar ichida tug'ilyaptilarmi? Bu narsani boshqa hamma siyratlarga qarang topasiz. Islohotchilar muammolar qo'ynida tug'iladi. Bu bitta ilohiy qonun ya'ni. Shuning uchun ham hattoki bu endi istinos uchun keltiryapman. Bunaqangi faqat shuni o'ziga suyanib qolgan joyimiz yo'q, ya'ni boshqa mana sunanlardan olib keltirilyapmiz. Garchi zaif bo'lsa ham bir rivoyat bor. Mahdi siratida keladi. Mahdini birinchi ko'rgan paytda odamlar uni mahdiligini tanishdan avval ya'ni yoki mahdi bo'lib unga ba'd berilgandan keyin ham uni ishida shu darajada shakka tushishadiki, "Ma haza biwalidi Fatima" deyishadi. Bu odam Fatimani bolasi emas deyishadi. Yani nima degani bu? Uni hayotida ham shunaqa fitna ko'pligidan kimdir kelib, masalan, uni ham endi jihad qilgandan keyin ekstremist deydi, xavorij deydi, takfirchi deydi. Ana shuncha fitnani ichida yurganidan odamlar yo bu odam bo'lishi mumkin emas deydi. Fatimani bolasi bo'lishi mumkin emas deydi. Ba'zilar aytgan ko'p qon to'kkanligidan. Yani chunki jihad qilingandan qon to'kadi, 6 oy qilichini yelkasidan qo'yilmaydi deyilgan. Bu narsalar hammasi u xuddi shu qonunga dalil. Men bu rivoyat zaif, yana takror aytibman. Lekin bunga suyanib qolgan joyimiz yo'q. Yuqoridagi ilohiy sunnat, ya'ni har qanday islohotchi muammoning ichida tug'iladi deganimiz shuni quvvatlaydi. Shuning uchun men keltiryapman bu rivoyatni. Maqsad mana bu yerda Iso alayhissalom siyratda ham hozir shunday bo'lyapti, ya'ni. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Shunda ostidan unga nido qildi. Kim nido qildi? Mana hozir aytdilar. Mana ba'zilar Jibroil degan, ba'zilar Iso alayhissalom degan. Kim bo'lsa ham qisqasi pastidan ovoz keldi. Alla tahzani, mahzun bo'lma. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Robbing ostingda sari, sari degani ariq, suv oqadigan ariqcha, daryocha kichkinagina. Ana ariq oqizib qo'ydi ostingdan. Ya'ni bu nima degani? Mana bu bildiradiki, yuqorida aytilgandek, muammoga tushgan odamga, qalbi singan odamga taskin berilish shariatni bir ilohiy qonunlaridan bu. Usul tafsir darslarida ham bitta qoida tarzida o'rgandik. Ya'ni ko'ngli singan odamni ko'nglini ko'tarish
Bizi şeriatda bitti, kanun. Yusuf Aleyhisselam kududu yotgan paytlarda ham xuddi shunday Alloh taolo o'kishiga va vahayna ilayh deydi. Biz Yusufga vahiy qildikki, la tunabbi annahum bi amrihim hada va hum la yash'urun. Ular o'zlari sezmagan holda hali ularni qilmishlarini sen ularga xabar qilasan deb, ya'ni mahzun bo'lma deb dalda bo'ldi Alloh taolo. Shunga o'xshab har qanaqangi ana shu tuhmatga qolayotgan, ko'ngli singan odamlarga dalda bo'lish bu shariatda bitta qonun bo'larsa, ya'ni Maryamga mana dalda bo'linyapti, mahzun bo'lma. Xafa bo'lma deyapti mana. Endi qarang, agar bir ayol tug'sa, oldida hech kim yo'q bo'lsa, mana hozir na uni tug'dirayotgan bir doya bor Maryamni, naki bir uni tug'dirayotgan bir aka-ukalari yoki opa-singillari yoki onasi yoki naki bir eri bor, hech kimi yo'q. Ayollar odatda shuni orzu qiladi, tug'ayotganda kimdir uni boshida tursa, yaxshi ko'rgan odam xususan. Endi agarda o'sha boshda turmaydigan bo'lsa, Alloh taolo o'zi kifoya qiladi. Aslında mana shu gapni kim aytadi qarang odamlarga? Ya'ni xafa bo'lma, siqilma deb boshini silab turib, yaxshi bo'ladi, o'tib ketadi hammasi deb kim aytadi? Oldi turgan odamlar aytadi. Tug'ayotgan ayolni, to'g'rimi? Xo'p, endi bu Maryamga qarang, Alloh aytayapti, Jabrol alayhissalom orqali yoki o'sha Iso alayhissalomni tirga kirgizdirib aytdirayapti. Bu Alloh yo'lida bo'lgani uchun. Ya'ni Alloh yo'lida bo'lyapti-da hozir. Masalan, Maryam ham tan olib kelib, o'sha oldi tug'sa bo'ladi-yu. Tushunmaydi odamlar. Alloh yo'lida bo'lyapti bu narsa. Ana shu uchun Alloh taolob yo'lida bu yengillikni beryapti mana. Xo'p, endi tagidan arg'i oqizib qo'yildik degani nimasi bu? Yuqoridagi gapga bo'lmaydimi bog'liqligi bor. Ya'ni mahzunmi-ma, ostingdan Alloh taolob arg'lar oqizib qo'ydi. Bu aslida arg' bilan oqizilish yuqoridagi mahzunlikni yuvib yubormaydi. Ya'ni bu hozir tuhmatlarni o'ylab yotdi Maryam dedi-ku. Lekin bu insonni muammodan nazarini burish. Ya'ni masalan men bir narsani o'ylayversam, siqilaversam, kelib endi siz o'sha olovga kelasin bo'lib, o'sha narsa haqida yana menga har xil savollarni beraversangiz, bu battar meni yondiradi. Endi nima bo'lar ekan-a deursangiz, kelib olib meni oldim. O'zi o'sha narsani o'ylab yotibman men. Endi qanday qilar ekansiz deursangiz, battar meni xo'rligim keladi, to'g'rimi? Ana shu uchun bitta odam bir muammoda yotganini ko'rsangiz, borib iloji boricha o'sha muammodan uni boshqa narsaga nazarini burishga harakat qiling. Chunki o'ylagan bilan tuzalmaydi bu ish. Mana hozir bu muammo ham Maryamga tuhmat, o'ylagan bilan tuzalmasdi. Ha shu uchun hozir uni nazarini boshqa tomonga burilyapti, boshqa narsalarga xayolini chalg'itilyapti. Mana ostingdan Alloh anhorlar oqizib qo'ydi, ustingda xurmolar, sizlarga xurmolar tushadi, yib ich, ko'zingni quvnat deb haligi muammodan uni chalg'itilyapti. O'tiki masalan kasal odamni borib aylantirib, u joylarga olib borib kelib, yidirib, ichirib, uni kasallikdan chalg'itishga harakat qilinadi-yu. Xuddi shunaqa qilinyapti bu yerda hozir. Uni chalg'itilinyapti bu. Muammolarni o'ylama, fikr qilma, mana yuvin deb boshqa qilib, uni hali nazarini bu tomonga burilyapti, ya'ni. Yana shuningdek aslida inson tashqi yuvinishi, ya'ni tashqi sovish ichki sovishga yordam beradi. Nima degani bu? Mana hozir agarda inson o'y fikr bo'lib yotdi hozir Maryamda, nimadir ekanman, nima qilar ekanman. Bu narsaga o'y fikr ziyodalashishiga tashqi charchoq, tashqi jismdagi xorg'inlik ham shunga ta'sir qiladi, ya'ni kuchaytiradi shuni. Masalan, jism o'zi charchab yotgan bo'lsa, charchagan aqlni battar charchatadi. O'zi o'ylab yotibsiz, o'ylaganingiz yetmagandek, jismingiz ham aqlingizga og'irligini tashlaydi-da, yana charchaysiz shunda. Shu uchun masalan bir mana shunaqa paytda jismni yuvinib chiqib, mazza qilib muzdek suvga botirib, o'zingizni badaningizni tozalasangiz, mana shu paytda birdaniga haligi miya ishlash faoliyati yengillashadi. Chunki jism og'irligini endi o'zi ko'taradi-da, sergak tortib. Muammo insonda ana shuni xayolida kamayadi. Shuning uchun masalan inson junub bo'lganda cho'miladi. Chunki junub bo'lganda butun jasad charchaydi, undan keyin aql charchaydi. Shuning uchun birdan uyqu keladi odamga. Ana shunaqa paytda cho'milganda jasad shunday o'zini kuchini qaytaradi. Natijada miyaga og'irlik tushmaydi. Miya tabiiy faoliyatida ishlay boshlaydi. Hop, mana bu yerda ham hozir Maryamga tagidan muzdek anhor oqizib qo'ydi Alloh. Bu tuqqan ayol hozir nifos xonada o'zi u bilan o'zi bo'lib yotibdi, o'rlashib, ya'ni u hali asab buzilgani yetmagandek tashqi holatiga qarasa ham asab buzilib ketadi. Shuning uchun ham mana birdan ortidan anhor oqizib qo'yilmayapti. Shunday yuvinib tozalanganda birdaniga odam yengillaydi. Bu narsani biz
Muddassir surasining tafsirida ham aytdik-ku, Badr jangida Alloh taolo yomg'ir yog'dirdi. Sahobalar hovlilariga nima qilar ekanmiz deb qo'rqib qolgan. Alloh taolo shunda sakinat tarzida sahobalarni xotirjam qilish uchun yutohirakum bi, sizlarni tozalash uchun, shaytonning iflosligini sizlardan ketkizish uchun yomg'ir yog'dirdik dedi. Xo'p, tozalash tushunarlidir. Shayton iflosligi qanday ketadi? Mana yuqorida aytganimizdek, jism yengillashi aqlga yengillik bo'ladi, yordam bo'ladi. Muzdek yomg'irga yuvinib sahobalar shu bilan yana xotirlari jam bo'lib qolib, ya'ni hammalari sakinat vaqor bilan keyin o'zlarini bosib olganlar. Mana bu yerda ham xuddi shunday bo'lyapti demoqchiman. Ostidan Alloh taolo sari oqizib qo'ydi. Sari nima degani? Ya'ni anhor degani. Ana shunda yuvinib, cho'milib, yengillab xotirjam bo'lgan. Qala ja'ala robbuki tahtaki sariya. Mufassirlar nido qilgan kishi kim ekanligida ixtilof qilgan. Ba'zilar aytganki, Jabroil degan. Pastroq tomonda turgan Maryamdan. Narroq joydada ya'ni. Ba'zilar aytganki, Iso alayhissalom tug'ilganda aytgan buni onasiga qarab, mahzun bo'lmang deb aytgan degan. Lekin bu gap marjuh. Chunki Iso alayhissalom borgandan keyin gapirganlar qavm oldiga. Tug'ilgan zahot gapirmaganlar. Qavm oldiga boradilar, ko'tarib onalari kishini o'shanda gapiradilar. Bu yerda Iso alayhissalom emas, Alloh alam katta ehtimol shu Jabroil gapirgan. Ha, alla tahzani degani ya'ni nido qildi, nima deb nido qildi? Mahzun bo'lma deb nido qildi. Robbing ostingda anhor oqizib qo'ydi mana. Mana qarang, islomda muammoga tushib yotgan odamni hali ustiga chiqib ulganda ustiga tepilmaydi. Voy, yomon bo'lasan endi sen bechora deb. Hozir ba'zi odamlar shunday, sizga ham qiyin bo'ldi, unday deb ba'zi o'zi xurlik kelib yotgan odamni batta xurligini keltiradi. Aksincha qilish kerak, uni ko'tarish kerak. Qayerda bo'lsa Qur'onda mana mahzun bo'lma, mahzun bo'lma, mahzun bo'lma deb keladi. Qo'rqma, mahzun bo'lma, siqilma, bo'shashma. Chunki eng katta shaytonga yordam beradigan narsa sizda irodasizligingiz. Mahzun bo'lish irodani ayni kushandasi. Irodani o'ldiradi mahzunlik. Odam go'rga kirib ketaveradi, mahzun bo'lib, qarasangiz oxir bir ko'rpa bo'lib yotgan bo'ladi, kasal bo'lib. Tupotuzik odam edi. Nimadan shunday bo'lib qolgan? Mahzunlikdan. Siqilib, aytadi-ku, sahr bo'lib qolgan qarasangiz, kasal bo'lib qolgan, bir narsa bo'lib yotdi keyin. Shuning doim Qur'onda buni aksi oldi olinadi. Qad ja'ala robbuki tahtaki sariya. Sari nima dedik? Anhor deyapti. An-nahru sagir, kichkinagina daryocha ya'ni yoki irmoq. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Va o'zingga qaratib xurmoni poyasini silkitgin. Senga yangi pishgan rutoblarni to'kadi. Rutob xurmoni yangi pishgan mevasi. Arab xurmosi yangi pishgan mevasi ya'ni. Jani degani shu yangi pishgan holatda mevalarni ustingda to'kadi deyapti. Ya'ni nido qiluvchi buyuryaptiki, xurmoni qurib yotgan xurmoni poyasi bo'lganda u Maryam osil borib tuqqan xurmo. O'sha qurib yotgan xurmo poyasini silkitsang, bir mo'jiza ko'rasan. Bu yuqoridagi o'sha o'likni Alloh tiriltirishligi mo'jizasi, ya'ni qurib yotgan daraxtni shunday silkitsang, meva to'kiladi. Rutoban jani to'kiladi. Ya'ni yangi pishgan mevalar to'kiladi. Ya'ni shunday terishga yaqin vaqtda turgan, ya'ni endi pishib yetilib turgan mevalar, hali qurimagan, chirimagan, ana shunaqangi mevalar to'kiladi ustinga degan. Endi bu joyida qarang. Mana hozir aytilyaptiki, yuqorida buni ko'p takrorlaganmiz aslida. Xurmoni poyasini borib silkitdi deyilyapti. Xurmoni poyasi qurib yotgan bo'lsa ham, uncha odam silkitadigan narsa emas aslida u. Lekin mana shu yerda sabablarni tutishlikka Alloh ishora qilyapti. Garchi tug'ib yotgan xotin bo'lsa ham, qiynalib yotdi bo'lmasam, lekin silkit shuni deyapti mana. Sabab tutish kerak. Demak, aslida Alloh qodir edi. U yoshligida mehrobda yotganda haligi mevalarni qishdikini yozda, yozdikini qishda paydo qilgandek, amalda hozir tug'ib yotgan, qiynalib yotgan holatida yozdikini qishda, qishdikini yozda paydo qilib qo'ysa bo'lmasmidi? Buni aytdik-ku, endi imtihon davri kelgan, erkalanish vaqti emas. Avval u erkalanish vaqti edi yoshligida. Imtihon davri kelgandan keyin odam tayyor bo'lish kerak, bu chidash kerak, pishish kerak buning uchun. Hozir ayol bo'ldi endi, ona bo'ldi. Endi o'ziga ozor, farzandiga ozorga sabr qilish kerak. Bu masala uchun pishish kerak, chiniqish kerak. U otaning erkak qizi bo'lgan vaqt emas bu. Ana shu uchun endi Alloh o'zini uni mehnatga qilishga, nimadir qilishga buyurgan. Mana borib xurmon daraxtini silkitasan,
yangi yangi pishgan meyvalarni senga to'kadi. To'g'ri, Alloh yordam beryapti. Masalan, silkitganda o'zi silkavermaydi, unisiga aytdik, tuqqan ayol silkitsa silkavuradigan narsa emas o'zi xurmo. Lekin bu ham bitta mo'jiza. Sen sababni tutdi deyapti mana. Silkitasan, daraxt silkinadi. Unisiga qurib yotgan daraxtdan yangi pishgan meyva to'kilyapti. Bu ham bitta mo'jiza. Ya'ni o'lib yotgan daraxtni tiriltiryapti. Nimaga? Chunki bu daraxtdagida o'likni tiriltiradigan zot yotibdi. Iso alayhissalom. Loydan shunday qush yasab pufdisalar, ruh kirib uchib ketadigan zot yotibdi. Ko'ryapsizmi? Ana bu barakatni mujovarasi deyiladi. Ya'ni baraka yuqishi. Ko'ryapsizmi? Baraka yuqishi. Ya'ni hozir mana o'likni tiriltirishga Alloh qudrat bergan zot İsa alayhissalom yotgan daraxtga o'lik daraxtga jon kirib ketyapti. Ana shu xislat yuqiyapti mana daraxtga qarang. Qurib yotgan o'lik daraxt yangi pishgan meva to'kiyapti ustidan. Buni Xizrni misollarida ham aytdi-ku, u kishi hayot suvini ichgan. Shuning uchun ham qayerda o'tirsalar, o'tirgan joylaridan yam yashil bo'lib o'simlik ko'karib chiqqan o'lik joydan, sahro yeridan bo'lsa ham. Shuning uchun u kishini Xidr deb nomlanadi. Bu hadisda kelgan narsa bu. Ya'ni yam yashil o'tirgan joy yam yashil bo'lib ko'karib chiqavergan. Hayot manbasi yuqishi. Mana bu o'sha solihlarning barakasi yuqishligi, tirigini faqat, o'ligini emas. Quburlarga o'xshab biz bunaqa gapirmayapmiz. Tirik solihlarning barakasi yuqadi, chunki ularning nuri atrofga tarqaydi. Iso alayhissalomning barakalari mana hozir yuqdi daraxtga. Daraxtga jon kiryapti. Qurib yotgan daraxt yangi-yangi pishgan meyvalarni to'kiyapti Allohning qudrati bilan. Endi bu yerda shunaqangi katta ishkallar bor, ba'zisini gapiramiz, vaqtimiz yetmay qolishligi ham mumkin. Mana shu narsadan archa bayrami kelib chiqqan. Yahudiylar yoki o'sha masihiylar deylik, to'g'rimi? Masihiylar mana shu Iso alayhissalom tug'ilgan daraxtni ular archa daraxti deydi. Archa daraxti. Ana u endi qarang, ishkallarni ko'ryapsizmi? Archani bezash, archa aylanib turadi, silkitish. Mana silkitsang meyvalar to'kadi degan archaga qo'g'irchoqlar osish, keyin o'yinchoqlar, hali archaga nimalar osiladi-yu, shariklar, har xil narsalar bezatib osiladi. Bu mana bu o'sha Iso alayhissalom tug'ilganida u kishiga bezatilgan deydi. Men eshitdimmi, yo'qmi? Eshitmagan bo'lsam hali gapiradi ham ko'rasizlar. Bu avvaldan buni ogohlantirib qo'yapmiz. Shu chiqadi hali ko'rasiz. Archa bayramiga mana shu oyatni dalil qildi. Birikta saroy mullalari. Mana archa bo'lgan, shu tuqqanlar o'shani tagida silkinib o'ynatib yotganlar bo'ladi deydi. Maryamda ya'ni. Bu masihiylardan olinayotgan zalolat. Birinchidan kim aytdi bu archa daraxti? Qurib yotgan xurma daraxti bu. Qurib yotgan xurma daraxti. Endi rostdan ularga yangi yilda qiladi o'sha ishni, archa bezaydi, unga o'yinchoqlar osadi. Birinchidan bu archa emas, xurma daraxti. Endi subhanalloh qarangki, bu yerda ham farqlikdi. Archa daraxti o'tin bo'lish, tandirga o'tin bo'lishdan boshqa foydasi yo'q. Yaxshi yonadi tandirga tiqsangiz. Boshqa foydasi yo'q. Na bir uni guli bor, na bir uni bir mevasi bor. Hech narsasi yo'q. Quruq o'tin bo'lishga yaraydi. Endi xurmani qarang. Barakasini. U poyasi uylarga ustun qilinadi. Bariklari tomga yopilgan. Mevasini yeymiz. Danagini hayvonlarga beramiz. Poyasini yorsangiz ichidan oq narsa chiqadi, u ham yeyiladi. Hamma narsasi iste'mol qilinadi xurma daraxtini. Turgan turmushi foyda. Ana shuning uchun aslan mu'minga o'xshatganlar. Mu'minni ham turgan turmushi foyda bo'ladi. Endi Iso alayhissalomni Alloh taolo mu'min daraxti ostida dunyoga keltirgan. Mana yahudiylar daraxti archa tagida emas. U archa jahannamga o'tin bo'lishga yaraydi. Ya'ni archa egalari ham. Shuning uchun Rasul sollallohu alayhi vasallam qiyomatdan avval dajjolga qarshi urushilgan paytda yahudiylarni hamma narsa fosh qiladi deganlar. Illo g'arqat archa daraxti. Ana bugina o'sha yahudiylarni bekitar orqasiga. Ko'ryapsizmi? Jahannamga o'tin bo'lishga yaraydigan daraxt xolos, boshqa narsaga yaramaydi. Endi bu yahudiylarni zalolatini, nasroniylarni zalolatini va bugun mana saroy mullalari archa bayramiga hujjat chiqarib yuratgani mana shu qissalardan. Mana shularni zalolatini qarang. Jahannamga o'tin bo'ladigan daraxtni xurma daraxtiga tenglashtirishadi. Ya'ni jahannamga o'tin bo'ladigan deganim, tandirga o'tin bo'ladigan demoqchiman. Yonishdan boshqa narsaga yaramaydigan. Daraxtni ana shunday barakatlik xurma daraxtiga o'xshatishadi. Ya'ni Iso alayhissalom o'sha archa tagida bo'lgan. Shunaqa deyishadi.
İsa Aleyhisselam arsan tagida tug'ilgan yo'q. İsa Aleyhisselam hurmat tagida tug'ilyapti. Endi buni ular keyin boshqa bir nimalarni ham chiqarishadi. Qarasangiz mana arçanı silkitdi-da yuqorida aytganimizdek, o'sha nimani hurmatni silkitdi. Arçanı buni o'ynatishga dalil deydi. Har xil narsalarni chiqaradi, hali ko'rasizlar. Bu oyatlarda shayton vahiy qiladi. Shunaqangi qalbidan manasi bor odamlarga, mana shunaqangi harom xarishga fitna chiqarishligiga shayton vahiy qiladi. Endi xususan İsa Aleyhisselam qishda tug'ilganlar. Shunaqa deyiladi-da. Hozir mana daraxt qurib yotgani ham shunga dalil. Qish fasli bo'lgan deyishgan. Qish faslida tuqqanlar, unda meva bo'lmagan. O'sha xurma daraxtida. Lekin Alloh taolo qishda o'sha mevani tushiryapti xurma daraxtidan. Mana shunda endi undan qiziq joyi oyat davomida keladi. Bu mavzuga daxli bor, shuning uchun aytib o'tishimiz kerak. Shundan keyin aytayaptiki, hozir mana o'qiymiz aytamiz. Qala ba'zi ahli ilm, ba'zi ahli ilmlar aytganki, nifoslik ayolga, ya'ni tuqqan ayolga rutobdan yaxshi meva yo'q. Bizda masalan tuqqan ayolga atala ichirishadi-yu. Asli eng yaxshi meva yangi tuqqan ayolga rutob. Alloh chunki Maryam yangi tuqqanda shu mevani beryapti. Boshqa meva tushirishga kim qodir edi-ku? Uzum tushirsa masalan, anor tushirsa, qovun tarvuz tushirsa qodir-ku, to'g'rimi? Nimaga aynan rutob tushiryapti? Rutob xurmani yangi pishgani degani. Tuqqan ayolga demak eng quvvatli narsa mana shu. Sutini ko'paytiradi, o'zini qonini ko'paytiradi, qon yo'qotadi endi tuqqandan keyin ayol. Eng yaxshi narsa tuqqan ayolga rutob yeyish. Rutob bo'lmasa tamir yeyish, u ham zarari yo'q. Tamirda ham o'sha xususiyatlar bor chunki. Tamir ya'ni uni o'sha qotgani, qurigani ya'ni. Unga nido qildi mana kuli va fakuli va shobi va qorri ayna. Yegin, ichkin, ko'zingni quvnatgin. Endi mana bu joyda ham juda kerakli gap, yuqorida ishora qilgan narsamiz. Ikkita ishkalni gapiramiz bu yerda hozir. Birinchisi, hali ehtimol mana shundan yangi yilga dalil olib chiqarib ko'rasizlar. Mana Alloh aytayapti, "Ye, ich, ko'zingni quvnat" deyapti. Qachon edi shu kun? Iso alayhissalom tug'ilgan kunida edi, to'g'rimi? Archan tagida edi deydi. Ya'ni xurmon tagida. Mana yangi yilda yeb ichib archa bayram qilishga dalil bo'lmaydi mi? Ye, ich, ko'zingni quvnat, maishat qil, ichib, bu narsalar qilib, yana maishat qilib yur, deyapti-ku mana deydi. Ko'rasizmi, qarang. Al-Qur'on hammalatun lil-wujuh deydi ulamolar shuning uchun. Qur'on har tomonga tortsa bo'ladigan kitob. Endi bu archa bayramga dalil qilib yeb ichayotgan dalil qilmoqchi bo'lsa-da, agar shuni. Odamlarga endi bir savol beringki, hozir bu yerda Maryam nima qildi? Maryam bayram qilib, sen aytayotgan bayram qildi. Bechora yisa xurma yedi, to'g'rimi? Tagida oqilayotgan anhordan ichdi. Shuni endi bugungi yangi yilinga yeb ichib mashat qilishingga qiyoslab bo'ladimi? Biz ham yangi yilni ochib o'tirish kerak, uzoq tutib demayapmiz-ku. Yedi, har doimgi ovqatini yedi. Maryamga nima edi bu? Bayrammi bu yoki shunchaki har doimgi ovqatimi? Xurma bilan suv. Har doimgi ovqatidan kam bo'lsa kamdir, oshgani yo'q. To'g'rimi? Xurma yeyapti, suv ichyapti. Endi shu xurma yeb suv ichishga Alloh buyurganidan, uni ustiga tuqqan ayolga buyurganidan. Bugun kelib barzangidek ichib, itga o'xshab yotgan chuchqidek odamlar yangi yil qilishiga hujjat chiqarib bo'ladimi? Ye, ich deb bir dasturxon qilib, mana shu oyatdan shunga dalil chiqarsa bo'ladimi endi, insof bilan ayting. Tuqqan ayolga yey deyapti, sen tug'dingmi sen? Barzangidek erkak yangi yilda bayram qilib yotibsan. Tug'dingmi? Tabiiy yeyapti bu oddiy xurma bilan. Suv ichyapti bor yo'q. Sen shunaqa qilib o'tkazasanmi? Uni ustiga qarang. Yana bitta ikkinchi ishkal yuqorida aytganimiz. Bittasi chiqib yana shuni dalil qilyapti. Qanaqa kalla bilan ishlaydi bularni kallasi Qur'on sunnatga ajablanaman. Mana xursandchilik kunlarini bayram qilib tug'ilgan kunlarda deydi. Mana Iso alayhissalom tug'ildi deydi. Ana shunga o'xshagan qanaqadir bir xursandchilik kunlarini bayram qilib yeb ichib ko'z quvontirish. Mana bor-ku Maryamga Alloh shunday degan-ku deyapti. Faqat qarasangiz maishat yeb ich dasturxon ana shunaqa narsaga Qur'on sunnatda kallasi ishlaydi. Kalla oshqozonga aylanib qolgan. Faqat Qur'on sunnatda ham oshqozoncha fikr qiladi. Ko'ryapsizmi? Boshqa narsaga u xayoliga kelmaydi. Yeydi, ichadi, qayerda qarasangiz restoran, oshxonami, oshxona yibgan, ichgan, bazmi jamshid, to'yga borgan, janozaga borgan, xudoyiga qirqqa borgan mullalarda kalla oshqozonga aylanib qolgan. Qur'onga qarasa, ovqat ko'zga ko'rinadi. Maishat ko'zga ko'rinadi.
Ana şundan kelib aytayapti ki, mana tug'ilgan kunlarda deydi, bayram jam bazmi jamshilarni qilib mana shuna qil o'tirishlikka ma? Alloh ijozat berib, yeb ich ko'zingni xunat deyapti deydi. Nimani ye deyapti? Nimani ich deyapti? U qizig'i yo'q. U o'zi yeb ichayotgani ko'zga ko'rinadi. Chunki kalla oshqozon. Qarang mana aslida nimani yeyapti? Inson bilan qarang, nimani ichayapti Maryam? Xurma yeyapti, suv ichayapti. Tug'ilgan kun qilishga shuni qiyoslab bo'ladimi? Har kunlik yeydigan ovqatini yeyapti. Ha unda ham emas, har kun masalan go'sht yegandir, boshqa yegandir, lekin bu yerda hozir bir yo'q, bor yo'q, xurma yeyapti. Va suv ichayapti. Aynan shu bugun kun dasturxonni yozib tashlab tug'ilgan kun qilib, bazm jamshid motam qilish shuni qilansalarga qiyoslab bo'ladimi bu narsani endi? Mana Alloh aytgan yeb ich ko'zingni xunat degan. Ko'zingni nima bilan xunat deyapti? Yeb ichib bayram qilib ko'zingni xunat deyaptimi? Ha, xafa bo'lma deb siqilganligi uchun ko'zingni xunat deb siqilma deb aytilyapti bu yerda. Tuhmatda qolib yotibdi chunki o'shandan xavotirlanyapti, o'ylama degan ma'noda tasalli tarzida aytilyapti narsa. Endi mavzularda hali inshaalloh davomi bor. Qissani kelasi darsda shu oyatni avvaldan boshlaymiz. Alloh xolam.